Qalbimiz to'rida iymon porlasin, musulmon xalqini Alloh asrasin, bu g'arib qalbimiz nurlarga to'lsin, Ramazon oyi muborak bo'lsin. Yaratgan Robbimga hamdu sanolar, uning rasuliga bo'lsin duolar, ismu amalingiz jannatda tursin, Ramazon oyi muborak bo'lsin. Qadrli insonim, Alloh taoloning marhamati yog'iladigan ushbu barakatli va nurafshon oy Ramazon muborak. Fazilatli bu kunlarga kimlar yetdi, kimlar yetmadi. Ilohim, shu muborak kunlarda ota-onalarimizga, qavmu qarindoshlar, qo'ni qo'shnilarga yaxshilik ulashish, muhtojlarga saxovatli bo'lishimizda Robbimni o'zi madadkor bo'lsin. Zero bu oyda qilingan solih amallar uchun va'da qilingan behisob ulug' mukofotlarga noil bo'lish barchamizga nasib qilsin. Alloh taolo Ramazon sharifning barokatidan barcha bemorlarga shifoi komil, barcha ehtiyojmandlarning dardiga malham bo'lsin. Duolarimizni ijobat qilsin. So'raganimizdan-da afzalini bersin. Qadrli insonim, Ramazon muborak.